O'zbekistonning barcha viloyatida qanday ob-havo bo'ladi? Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Bizning kanalda har kunlik va haftalik ob-havo ma'lumotlarini bilib olishingiz mumkin. Buning uchun kanalimizga obuna bo'lib, bir dona like bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan inson Xudoyim doimo qo'llasin. O'zgidromet markazi 26-27-28 mart kungi ob-havo ma'lumotini e'lon qildi. Unga ko'ra Qoraqalpog'iston respublikasi va Xorazm viloyatida havo biroz bulutli bo'ladi, ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi, momaqaldo bo'lishi mumkin. Shamol g'arbdan 7-12 m/s tezlikda esadi. Harorat kechasi 4-9 daraja, kunduzi 17-22 darajalik bo'ladi. Buxoro va Navoiy viloyatlari havo biroz bulutli bo'ladi, ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi, momaqaldo bo'lishi mumkin. Shamol sharqdan 7-12 m/s tezlikda esadi. Harorat kechasi 5-10 darajalik bo'ladi, kunduzi 15-20 darajalik bo'ladi. Toshkent, Samarqand, Jizzax va Sirdaryo viloyatlari havo biroz bulutli bo'ladi. Ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi. Momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Harorat kechasi 4-9 daraja, kunduzi 17-22 daraja bo'ladi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlari havo biroz bulutli bo'ladi. Ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi. Momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Shamol shaxsan 7-12 m/s tezlikda esadi. Harorat kechasi 5-10 darajalik bo'ladi, kunduzi 17-22 darajalik bo'ladi. Andijon, Namangan va Farg'ona viloyatlari havo biroz bulutli bo'ladi, ba'zi joylarda yomg'ir yog'ishi mumkin. Momaqaldiroq bo'ladi. Shamol sharqdan 7-12 m/s tezlikda esadi. Harorat kechasi 4-9 darajalik bo'ladi, kunduzi 10-15 darajalik bo'ladi. O'zingizni asrang, salomat bo'ling.